Assalomu alaykum. Bilasizmi, ichki ichish bu kasallik emas, balki kasallik asoratidir. Lekin ba'zida u xavfli tus olishi mumkin. Agar biz uni sabablari va xavf omillari haqida bilsak, biz bu vaziyatni oldini olishimiz va vaziyatga oson yechim topishimiz mumkin bo'ladi. Tez-tez suyuq kuniga 3 marotaba va undan ko'p ich kelishi bu tibbiyot tilida diareya deb nomlanadi. Diareyada ich kechishdan tashqari yana boshqa belgilar kuzatilishi mumkin. Bularga ko'ngil aynashi, qusish, qorin sohasida og'riq, harorat ko'tarilishi va ishtaha pasayishi kiradi. Yuqorida aytib o'tganimizdek, diareya bu asosiy kasallik bo'lmay, bu kasallik sababidir va unga quyidagi kasalliklar kiradi. Oshqozon osti bezidagi kasalliklar, jigar va o't yo'llari kasalliklar ham ba'zida diareyaga olib kelishi mumkin. Ba'zi viruslar, bakteriyalar, parazitlar ham ich kechishiga olib keladi. Yoz mavsumida oqova suvlardan foydalanish, xol meva, sabzavotlarni iste'mol qilishdan oldin yuvmaslik ham ba'zida insonda ich kechishiga sabab bo'lishi mumkin. Yana qattiq stresslarda va asabiylik holatlarida ham insonda ich kechishi kuzatilishi mumkin. Kam uchraydigan, lekin surunkali ich kechishiga olib keladigan boshqa iyg'on va ingichka ichakni yarali, yarasiz yallig'lanish kasalliklari ham mavjud. Ba'zida ovqatdan zaharlanish va ovqatga qo'shiladigan qo'shimchalarga nisbatan allergiya ham ich kechishiga olib kelishi mumkin. Biz ba'zi dori moddalarini qabul qilganimizda ham ularni nojo'ya ta'siri sifatida ich kechish kuzatilishi mumkin. Shu tufayli biz mutaxassis bizga dori vositalarini bergan vaqtda uni bo'lishi mumkin bo'lgan nojo'ya ta'sirlari, jumladan ich kechish haqida ham so'rashimiz mumkin bo'ladi. Ba'zi kam uchraydigan, lekin uchrashi mumkin bo'lgan nojo'ya ta'sirlarga esa qorin bo'shlig'ida o'tkazilgan har xil jarrohlik amaliyotlari dan keyingi asoratlar ham kuzatilishi mumkin bo'ladi. Albatta biz bilishimiz kerak, ich kechishini, ya'ni diareyani ikkita turi mavjud bo'lib, uni birinchi turi o'tkir diareya, ikkinchi turi surunkali diareya deb nomlanadi. O'tkir diareya o'z nomi bilan o'tkir boshlanib, odatda 14 kungacha davom etadi. Surunkali diareya esa odatda 14 kun va undan ko'p davom etadi va bularning sabablari ham bir-biridan farq qiladi. O'tkir diareya asosan o'tkir zaharlanishlarda, infeksiyalarda va ba'zi o'tkir kasalliklar tufayli yuzaga keladi. Surunkali diareya esa oshqozon ichak tizimidagi surunkali yallig'lanishlar tufayli yuzaga kelib, bularga kron yoki yarali karitlar kiradi. Biz qachon shifokorga murojaat qilishimiz kerak? Aksariyat ich kechishlar asoratsiz kechib, u tuzalish bilan yakunlanadi. Lekin ba'zi holatlarda u jiddiy tus olishi va tanadan suv, tuzlarni yo'qolishiga olib kelishi mumkin. Bu holat ayniqsa yosh bolalar va qariyalar uchun xavfli bo'lib, biz bu aholi qatlamida ich kechish kuzatilganda diqqat bilan ahamiyat berishimiz va kerak bo'lganda tezda mutaxassisga murojaat qilishimiz lozim bo'ladi. Qaynan qaysi belgilar xavf belgilari hisoblanadi va biz bu belgilarni ko'rsatganimizda tezda mutaxassisga murojaat qilishimiz haqida aytadi. Bularga ich kechishini og'ir, 24 soat va undan ko'p davom etishi. Ba'zi holatlarda bolalarda og'ir holsizlik, injiqlik yoki odatdan tashqari uyquchalik kuzatilishi. Bundan tashqari bola terisida yoki qariyalar terisida burmalarni uzoq muddat saqlanib qolishi. Haroratni 39 va undan yuqori darajagacha ko'tarilishi. Teri, og'iz shilliq qavati, tilni quruqligi va bola yig'laganda ko'zdan yosh chiqmasligi ham jiddiy alomat hisoblanib, bu vaziyat kuzatilganda tezda mutaxassisga murojaat qilish tavsiya etiladi. Diareyani qanday davolaymiz? Diareyani turiga va og'irlik darajasiga qarab turib davolash bir-biridan farq qiladi. O'tkir diareyalarda asosiy maqsad bu tanadan yo'qotilgan suv va minerallarni qayta tiklash va bemorda kuzatilayotgan simptomlarga, ya'ni belgilarga qarshi kurashdan iborat bo'ladi. O'tkir diareya bilan murojaat qilgan bemorni ich kechish sababini aniqlash vaqt talab qiladi va ba'zida u murakkab bo'lishi mumkin. Shu tufayli biz asosan kasallik belgilariga qarshi kurashishdan boshlaymiz. Bemorga suv va tuzlarni qayta tiklashga, undan tashqari agar harorat balan bo'lsa haroratni tushirishga, ko'ngil aynash, qusishga qarshi choralar ko'rish va bemorni umumiy ahvolini yaxshilashga harakat qilishdan iborat bo'ladi. Surunkali diareyalarda esa birlamchi yordam berilgandan keyin kasallikning asosiy sababini aniqlashga harakat qilinib, kelgusida bu xurujlarni qaytalashni oldini olishga qaratilgan choralar ko'riladi. Yoz mavsumida yuqorida aytib o'tganimizdek, mevalarni pishirish, sabzavotlarni pishirish, oqova suvlardan foydalanish ko'payganligi tufayli insonlarda ich kechishini xavfi oshadi. Shu tufayli biz shaxsiy gigiyenaga rioya qilish, oqova suvlardan foydalanmaslik, undan tashqari bolalarga vaqtida qo'l yuvishni va shaxsiy gigiyena ko'nikmalarini rivojlantirishga yordam berishimiz
maqsadga muvofiq bo'ladi. Bundan tashqari biz yuqorida dorilarni nojo'ya ta'sir ham ichki ichiga olib kelishini aytib o'tdik. Bizga agar mutaxassis dori buyurgan bo'lsa, biz mutaxassis bilan maslahatlashishimiz yoki biron dorining nojo'ya ta'siriga shubhamiz bo'lganda esa u dorini to'xtatib, albatta doktorimizga murojaat qilishimiz lozim bo'ladi. E'tiboringiz uchun rahmat. Sog' salomat bo'linglar.